Assalomu alaykum, muhtaram kuzatuvchi. Go'zallikni ko'ryapsizmi? Koreyada qor yog'ibdi bugun. Qor yoqqanini bilmay Muhammad qorini buvasi mana tapochkalarda chiqqan. Ana harmoniya. Ana tapochkalarda chiqqan buvasi. Muhammad qori mana o'rinichibga ketyapti bog'chaga. O'rinichib degan bog'cha degan. Xayrli kun bo'lsa hammaga. Mama. Yaratganga shukur. Ana o'rinichib singlim keladi hozir. Kenchana, kenchana, kenchana. No may. Ana akalari ham qor bo'lib ketyapti bular. Hammasi qorni ichiga kirib ko'milishyapti. Qorga ko'milib olyapti akalarini. Shimballari, oyoq kiyimlarini. Ana. Ana Muhammad ko'ri. Ana sunsinim keldi. Chapa-chapa qilamiz. Kaja. Kaja sunsinim. O'zing borasan, o'zing borasan.